Salam aleykum, sen vam dobri vechur patsany. Nastroyla kale ishlanish tak. Kochalani gulat qilishga jelaniya kale. Hammasi yaxmali yoki gallak. Yollarimiz yoritsin chiro. Gay goyimiz kallada taro. Oldunda tuman yoki yomg'ir. O'tib olamiz BİRİZdan tezroq. Tashnalikdan yozimiz qolib. Aylanamiz birgada o'tiram. Ketmasa bo'ldi quyosh porlab. Dam olamiz kechgacha uxlab. Салам алейкум, всем вам добрый вечер, пацаны. Настроили кале и шлянишь так. Кочелане гулят, ханышка желания кале. Хамасы яхмале, йоги галя.